Assalomu alaykum. Turkiyada ishlab chiqarilgan 5 bosqichli o'sma. EVP Blue Turkiyada Turkiyada. Blok питания. Смеситель. Шланга, передо-переходник тройникlar. Membrana, saqlangan. Tagida berkazgan Yaxshi yomonim ham bekor o'tgani. Qoshingga keldim shu gapni aytgani. Ma'nosiz, mazmunsiz qo'shiqman sensiz. Ey gapim, gapimga Переходник. Блок питания. Шланга, тройник, таблетка, канализацияга переход. Паспорт. 24 vatt bironta. Ko'rinishi. Uchta ulanadigan joy bo'ladi, шланга. Hop, bu kiruvchi suv, bu drenaj, kanalizatsiyaga, bu toza suv chiqadi, o'zini bunday ulanadi. Blok питания. Beshta bosqichli membrana, грубая очистка, mineralizatsiya, бачоги ham metalldan bo'ladi и объем i kattaroq bo'ladi. И bunda фишка lardan biri mana bu yerda антипотоп himoyasi bor. Bu narsa agar ichiga suv tushsa, tagidagi tabletka ishib, mana bu рычаг ga to'xtab qoladi. И shu bilan suv to'xtaydi kirish. Bozorda shunaqa. Kimga shu narsadan kerak bo'lsa, O'chkomga va Tugaguncha.